Monza'nın konkretini köyünü içirgen moşuna Gentra'dan konfortlik cihatıdan üstün bölgen avtomaşinamız hazır. Çıraylı kılıp kürsü bitemiz avtomaşinamız bana. Turuşları getip orbedenle hakiki, zamanavi, yangi avlot avtomaşinamız. Sıfatı, konfortlik, bizapaslik gibi üçe birinci öğrenge turadigen bana bu Jag C7 avtomaşinamız. Aha. Avtomat karobka moşinamız. Karobka avtomat. Karobka. Barları hem katta. Aha. Putları hem iki kıl. Aha. Yakışsızlar. Töyüş. Moşinamız start stop diyorsun adı. Avtomaşinamız Naliçi'de bor ha. Naliçi'de tayor. Okudan hem korasından hem mokir renkden hem bor. Kilimiz sırasıga olup çıkıp gitti bilemiz. Şunday. Aha. Aytib o'tganimizdek to'lov usulları, naqd pul ko'chirish, pul ko'chirish, pristeniya, avtokredit chiqaveradi. Avtokredit farqi yo'q, bo'laveradi. Shunday. Xo'sh, halol nasiya savdo, muddatli foizsiz to'lovlar bormi? Halol nasiya ham bor. Aksiya narxida turibdi mashinamiz Tashkent Motors'ga. Oqidan ham, qorasidan ham, mokrisidan ham, rangidan ham bor. Samiglavni 3 yil garantiyasi bor. 3 yil garantiyasi bor Samiglavni. Ehtiyot qism. Servis xizmati bor, ehtiyot qismlari bor, zapchasidan muammo emas. Atak o'zimizdan qilsangiz agar propan qo'yib beramiz. Garantiya ham buzilmaydi. Xo'p, barchangizga rahmat. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tib kelgan. Aziz do'stlar, Tashkent Motors kompaniyasiga ko'rib turgan Jag G7 yengil avtomashinamiz kirib keldi. Xudo xolasa, sizlarga bir chiroyli qilib ma'lumot berib o'tamiz. Avtomashinamiz Monza'ni, komfortligi jihatdan Gentra'ni, nima deydi? Lol qoldirgan avtomashina. Choyini ichirgan avtomashina. Avtomashinamiz zamonaviy, komfortni, bezapasni, xo'p, propan, metanni o'rnatsa bo'ladi avtomashinaga. Xo'p, undan tashqari 3 yillik servis xizmatlari ham bor, garantiyalari bor. Ehtiyot qismi mana shu yerning o'ziga bor, bemalol ko'rmasdan turib xarid qilishingiz mumkin. Avtomashinamiz ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Zamonaviy, yangi avlod avtomashinamiz. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilinglar. Tashkent Motors kompaniyasi tomonidan chegirmalar qilib beriladi, xudo xolasa. Avtomashinamiz Samiglav naqdga turibdi. Kelasiz, yarim soat, bir soat ichiga xarid qilib ketishingiz mumkin. Mana o'ylashim bo'yicha eng to'g'ri tanlov avtomashinamiz uchun zamonaviy, qulayligi, sifati va komfortligi jihatdan ham nima deydi? Boshqa avtomashinalarga nisbatan anchagina ustunligi bor. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan qavqalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalasini qolamiz. Xudo xolasa musofirdan kelguningizcha xonadoningizga mana shunaqangi avtomashinani avtomashinadan bo'lishni yaratgandan so'rab qolamiz. Qani videoga marhamat. Xo'p, aziz obunachilar ko'rib turibsizlar, Monza'ni konkretni choyini ichirgan mashina Gentra'dan konfortlik jihatidan ustun bo'lgan avtomashinamiz hozir. Chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz avtomashinamiz mana. Turishlariga e'tibor beringlar, haqiqiy zamonaviy yangi avlod avtomashinamiz. Sifati, komfortligi, bezapasligi bo'yicha birinchi o'ringa turadigan mana bu Jag G7 avtomashinamiz. Bahromek ukam, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bek. Yaxshimisiz, sog'ingiz yaxshimi, charchamaysizmi? Xo'p, obunachilarimizga endi bu avtomashinamizni bir ma'lumotini berib o'tsak, ko'pchilikka bu holi notanish avtomashina. Ko'pchilik bu avtomashinani minib ko'rgani yo'q. O'zbekistonga yangi kirib keldi, Monza Gentra'ning konkurenti. Aziz obunachilar, avvalambor assalomu alaykum. Bek Buxoro kanal obunachilari, bugun sizlarga o'tkir rakam bilan Jag G7 mashinasini obzor qilamiz. Xudo xolasa, mashinamizni oldin tomonda keladigan bo'lsa agar Malibu 2 ga o'xshaydi mashinamizni old tomoni. LED faralar, chiroqlar ana. LED faralar, abrisovkalar ham chiroyli. Jag emblemasi mashinamizga chiroyli ko'rinadi. Atak oldin abrisovkalar ham shunkalari zavodskoy qo'yib bo'ladi. Oldin abrisovkasi vabshe ders turar ekan. Chiroyli turar ekan. Oldin abrisovkalar ham. Xo'p, Tashkent Motors kompaniyasi bilamiz, Jag brendini O'zbekistondagi rasmiy dileri. Rasmiy diler. Xo'p, endi bu avtomashinamiz Jag kompaniyasining avtomashinasi. Shunday. Bunga necha yil garantiya beramiz yoki necha ming kilometr? Mashinamizga 3 yil yoki 100 ming probeg garantiya beramiz. 100 ming kilometr probeg garantiya beramiz. Shunday. Endi uka, bu avtomashina olgandan keyin ko'pchilik o'ylashi mumkin, buni servisi bormi deb, ehtiyot qismi bormi deb. Bor, bor. Bizada zapchasidan, servisdan muammo emas. Servis xizmatida 3 yil garantiya yoki 100 ming probeggacha garantiya beramiz. Servis, zapchas tomonlari muammo bo'lmaydi. Ehtiyot qismiga keladigan bo'lsak, ishlagan texnika baribir buziladi. Bu avtomashinani olib biz uyga qo'ymaymiz, bu avtomashinani olib minamiz. Shunday. Endi ehtiyot qism kerak bo'ladigan vaqtda ham
topu biladi, muammo yo'q, to'g'rimi? Muammo yo'q, zapchast tomonlamayapti. Aha. Hammasidan bu. Avtomashinaning bir motor qismini ochsangiz, bir motor qismidan ko'rsatib o'tsak, bir boshidan ko'pchilik o'ylashi mumkin, qanaqa motor, benzin tanlaydimi, tanlamaydimi? Metan, propan o'rnatib bilamanmi degan savollar bo'lishi mumkin. Xo'p. Mashinamizning motor qismi. Aha. Bular turbinali motor bo'ladi, 1.5 turbinali motor. 1.5 turbina motor. Turbina motor. Konditsioner. Konditsioner bor. Aha. Hammasi joyida. Xo'sh. Mashinamizga 1.5 turbinali motor, benzin tanlaydi. 92 benzin kamida bo'lishi kerak. Aha. ABS bor ekan. ABS tormozlar bor. Hammasi bor. Xo'sh. Mashinamizni ot kuchiga keladigan bo'lsa agar 150 ot kuchiga ega mashinamiz. Aha. Motor Grinjit ekan-a? Grinjit motor. Mana. Grinjit motor. Propan metan qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin metan tavsiya qilmaymiz aziz o'g'lonchilar. Aha. Iloji boricha propanda yursangiz yaxshi. Propan dons 16 klapanlik. Shunday. Xo'p. Propan bunga birga bir tushsa kerak, to'g'rimi? Tushadi. 65 talik tabletka propan qo'yib beramiz, servis tomonlama. Narxiga keladigan bo'lsa agar 7.5 millionga qo'yib beramiz. Propan gazni. Ha, o'zimizdan qo'ysangiz agar servisdan garantiyasi ham buzilmaydi, 3 yil garantiyasi. Motor garantiyasi amal qiladi. Qiladi, amal qiladi. Xo'p, endi uka bunga propan qo'yadigan bo'lsak, propan narxini bilamiz, yuqori. Shunday. Benzin bilan bab barobar. 98 benzinni javobini beradi propan. Shunaqa. I avtomashinamiz qiynalmaydi. Qiynalmaydi, chotki yuradi. Razgomiga, masalan, avtomashinadan quvib o'tishga. Shunaqangi momentga avtomashina bizni uyaltirmaydi. Shunday aka. Mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Ana endi avtomashinaning motorini yopsangiz, qolgan detallardan ko'rsatib o'tsak. Bo'ldi. Xo'p, buni necha xil rangi bor avtomashinamizda? Hozirda Tashkent Motors kompaniyasida. Hozirda Tashkent Motors bosh ofis Toshkentda, ya'ni filiallarimizdan yetkazib beramiz. Oq, qora, mokri rangdan bor etkirak. Aha. Oq va qora, mokri. Xo'p, diskalariga e'tibor beramiz. Diskalarimiz razmeri necha uka? Diskalarimiz razmeri 17 lik diska bo'ladi. Yumshoqgina. Almashtirish ham shart emas. O'zini zavodskoy quyma diskida. Quyma diskasi. E'tibor beramiz, diskli tormozdoy sistema. Shunday. 4 talasiga ham diskli tormozdoy sistema. Sistemasi bor. Shunday. Qo'yib mana orqa diskiga ham e'tibor beramiz, orqasiga ham tormozdoy disk. Oporni disk ko'pchilik tushunadigan orqa baraban emas. Qo'yib, avtomashinamiz mana ko'rib turibsizlar, orqadan ko'rinishi. Avtomobilimizni orqa ko'rinishda ham Malibu 2 ga o'xshaydi. Aha. Jack emblemasi, park troninglar bor. Park troninglar bor. Orqa kameralari ham bor. Zadnivid kameralari ham bor. Bor. Qo'yib o'tirmaymiz. Shunday, hammasi tayyor. Aha. Mashinamiz orqa bagaji ham liftback deyiladi, ya'ni katta. Oynasi bilan birga ochiladi. Liftback. Lekin haqiqatda ham yukxona ham, yukxonamiz ham yukxona ekan-a. Bagaj qismi ham katta, liftback. Mana. Atak bu yoqqa zapaska balon joyida propan o'rnatsangiz ham bo'ladi. Mana. Tabletga propan o'rnatib beriladi. Zapaskasi dagatki ekan. Shunday. Mana 80 km/soatgacha hayday olamiz bu zapaska bilan. Xo'p, avtomashinamiz e'tibor beramiz. Zadnivid kamerasi qayerga deganlar bizga mana marhamat. Zadnivid kamerasi. G7 nimasi? Jack emblemasi. Gulishtul, gulishtul 2 tilik kitobi qildi-da. Ha, gulishtullar 2 tilik turbinali motor. Aha. Turbinali. Xo'p, keling endi orqa o'rindig'ini ko'rsatib o'tsak obunachilarimizga. Bu yon tomondan siz keling, o'tirib ko'rsatib berasiz, chunki komfortligini. Xullas, ko'ramiz, bu yog'imiz plastik, mana bu yerlarimiz koja, mana bu yer esa aqua print. Mashinamizni orqa o'rindig'iga keladigan bo'lsa agar, aziz obunachilar, kojali bo'ladi, hamda katta bo'ladi. Mana perforatsionni kojali. Perforatsionni koja. O'rindiq terlatmaydi. Shunday. Konditsionerlar bor orqa tomonda. Konditsionerning shaftasi. Stakanchiklar bor kiradiganlar. Mana orqaga 3-ta passajir bemalol qiynalmasdan keta oladi. Shunday. Sport svenalar bor mashinada. Mana. Yopilishlari ham yaxshi yura. Eshiklari ham zavodskoy shunkada keladi. Zavodskoy shunka. Shunaqa. Xo'p, lukimiz kattagina luk bor. Luk bor. Aziz obunachilar, yana bir narsani ko'rsataman. Bakoy oynalariga chiroqlar o'rnatilgan, pavrot chiroqlari. Shunday. Mana oldingi eshigi ko'rib turibsizlar, qanaqangi bir zamonaviy avtomashina. Mana salon qismi avtomashinamizda. Monitorni joylashgan joyiga e'tibor beringlar. Monitor shunaygina tarpidan ichiga katta monitor joylashtirib qo'yilgan. Bunga orqa kamera ulangan, Bluetooth hammasi bor. Ulasangiz bo'ladi. Ish. Bemalol Android monitorimiz. Android monitor. Aha. Avtomat korobka mashinamiz. Korobka avtomat. Korobka. Barlari ham katta. Aha. Pultlar ham ikki xil. Aha.
Yaxshisizlar. Qo'yish. Mashinamiz start stop deb o'ynadi. Hozir zavod qildik. Rullar ham elektronika bo'ladi. Aha. Multimedia rul bo'ladi, plus kontrollari bo'ladi bu yoqqa. Mana luklari oxirgacha ochiladi. Luklar ochilishi. Luklari ochilib yopilish chotka. Mashinamizda konditsioner bor. Aha. Konditsionerlarini yondirdik ana. Yaxshi shamol beryapti. Konditsionerlar juda yaxshi ishlaydi mashinamizda. Atak chotki. Maza. Pat konditsioner. Konditsionerda issiq havoda maza qilib yurasiz aziz do'stlar. Kalonkalar ham bor. Kalonkalari ham bor. Yaxshi uyquydi baland ovozda. Konditsionerlar zo'r. Bitta mashinamiz. Tarpida qismi zo'ragan, yumshoq koja mana. Kojali yumshoqlik bo'ladi, yaxshisidan. Airbag. Airbaglari bor. Nechta airbag bor ku? Airbaglari endi 5 ta airbag bor bunda. 5 ta airbag bor. 5 ta airbag bor. Tablosi. Tablosi. Rul ko'tarilib chiqadimi? Shunday. Tepa pas bo'ladi. Aha. Chiqadimi, chiqmaydimi? Yo, chiqmaydi bular. Chiqmaydi, tepa pas bo'ladi. Tepa pas bo'ladi. Shunday. Mana. Monitorlarda hamma xullas fleshkam ketadi bu avtomobillarni olib turib uka monitor qo'yganim demaymiz, to'g'rimi? Shunday, tayyor mashina. Mana bu yerlar ham mana koja bilan ishlangan, mana yumshoq koja. Mana bu yerlar Aqua Print zavodskoy. Aqua Print. Pishalqalargacha bor. Shunday. Xo'sh, mana buni tikish nimalar bilan chiroyli qilib qo'yilgan. Sizda nasi ham kojalik bo'ladi, perforatsiyali koja. Koja haqiqatan ham. Oldi tomoni sportchi DNA bo'ladi keyin. Sportchi DNA. Sport haqiqatan mana. Zo'r rulga multirul, ha? Multirul, elektronika bo'ladi, yumshoq ana, bitta qo'ldan. Aha. Bitta qo'lda aytaverasiz. Mana. Jack emblemasi yana chiroyli. Xullas, ma'lumotim bo'yicha olish kerak bu avtomashinani, mazza qilib minish kerak, shunday. Zo'r mashina. Propanchan qo'yib. Shunday. Nima dedingiz? Atak ish bo'lmagan taqdirda ham Yandex'da biznes klassda yursangiz ham kamida 800 ming 900 ming ishlay olasiz bu mashina bilan. Biznes klassga kiradi bu mashina. Haqiqatan. Atak pul topadigan mashina bir tomonlama endi. Oilaviy dam olsangiz ham bo'ladi, foydalansangiz ham mashinadan. Shunaqa. Orqa oldi. Mana bu yerlar luk. Orqa kameralarni ko'rsating o'tkir aka. Orqa kameralar. Rulni buning qarab bitta bo'ldi. Mana bu o'zi ko'rsatgan, ha? Ko'rsatadi, qarilgan. Stop shoshmang. Bu oldin. Oldin yuratgan. Rullar ham yumshoqgina. Bo'ldi. Parkovka. Salgina orqa oling. Mana. Aziz do'stlar, e'tibor beramiz. Xo'sh. Rulni qayoqqa bo'lsangiz, o'shanga qarab ko'rsatib beradi. Shunday. O'tib biladimi, yo'qmi? Shunday. Park tronglar ishlayapti. Bo'ladi. Zo'r. Avtomashinaning komfortligi menga yoqdi. Komforti zo'r, juda zo'r komforti. Endi buni o'ka narxini chiqdi. Narxiga keladigan bo'lsa agar, hozirgi chegirma narxida 253 million. Aha. Ya'ni chegirmamiz 1000 dollarda hozirda. Atak mashina narxi 265 million edi. Aha. 253 millionga tushdi. Aksiyamiz davom etadi, yana. Mashinalar soni juda kam qolgan. Ulg'irib qolish kerak. Shunday. Naqdga ham, avtokreditga ham chiqarib beramiz. Aha. To'lov usullari naqd, avtokredit, pul ko'chirish. Naqd, pul ko'chirish, perechisleniya bo'laveradi. Perechisleniya bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'sh, avtokreditga bir hisoblab berasizmi, qancha bilan chiqadi primerni? Avtokreditga bo'lsa agar, xo'sh, viloyatdan kelsangiz agar 30%, ya'ni jami xarajatlari bilan boshqa xarajatlar 7000 dollar bilan chiqadi. Atak sizlarga 5 yilga 5 million 700 dan tushadi. Oyligi, ha? Shunday, ha. Qiynalmasdan to'laysiz bitta pasportga. Ish haqqi shart emas. Endi avtokredit bo'ladigan bo'lsa. To'g'rimi? Shunday. Naqdga olaman desangiz, naqdga oladigan bo'lsangiz agar 253 million, ya'ni hozirgi kurs dollarda 20 ming dollar bo'ladi. 20 mingga to'g'ri keladi-da. 20 ming dollar bo'ladi. Yomon emas, lekin u Gentra'ni 20 mingga olganlarni men ko'rganman. Shunday. 19 ming 20 ming. Atak Gentra Monza'dan ham yaxshi. O'z vaqtiga 20 ming olgan Gentra'ni men ko'rganman. 19,5 ming 20 ming. Shunday. Lekin Gentra'dan qulayligi, komfortligi anchagina juda zo'r.
این زمانوی افتماشینه مالیوی ایکی بلن برخیل ایشلنگه ماشینه کرنیش لریم، ایچکی سالان لریم ایچین کینگلیگی هم مانیتور لریم، ایچ کینگلیگی هم سیدینر لریم همه سه یوزگه نیچ تیزلیکه چخده سکیز یرم سونگه چخده سکیز یرم سونگه یوزگه چخده شونده یا سکیز یرم سونگه یوزگه چخده زور نتیجه ده بو تیزلیکی جو ده زور خوش عمومی تیزلیکی نیچه این کت یقور تیزلیکی 145 145 tezlikka chiqadi 145 ga chiqadi atak undan balandiga chiqadi undan keyin rogulovka qilsangiz bo'ladi o'zingiz hozir zavod tarafdan qo'yilgan nimasi shunday ha zavoddan undan qo'yilgan 145 atak 170 ga chiqarganlar ham bor shunaqa xullas avtomashinamiz start stopda zavod bo'ladi shunday mana bu qorli yo'llarga ham yursa bo'ladi to'g'rimi mana bu bilan shunday avarenkalari bor shunaqa avarenkalar mana Автохолд бор. Машинамиз рушниги. Рушниги ўзам кнопкада замонавий. Кнопкада замонавий, янги чечиланган. Барлари ҳам чиройли, яъни. Кофе қўядиган жойлари ҳам бор, 2та. Шундай. Барлари. Стаканчиклар бор, USB портлар бор. Энг керак нарсалар. Бор, ҳам аквапринт қилинган. Аквапринт тайёрда. Олиб туриб, у ишт қилайганим, бу ишт қилайганим демаймиз. Тайёр машина мен истам олиб. Ана энди тушинг. Avtomashinani o'sh qolgan ma'lumotlarni berib o'tasiz. 100 ga necha litr rasxod qiladi avtomashina? 100 ga avtomashinamiz rasxodi 7-8 litr. Benzin 92 da yuradi. Hozircha boshida 10 litr, haydagandan keyin 7-8 litr ketadi. Apkadan chiqqandan keyin 7-8 litr rasxod qiladi. Shunday. Xo'p, avtomashinamiz nalichida bor, ha? Nalichida tayyor, oqidan ham, qorasidan ham, mok rangdan ham bor. Kelamiz, sraziga olib chiqib ketib bilamiz. Shunday. Aha, aytib o'tganimizdek, to'lov usullari, naqd pul ko'chirish, pul ko'chirish, pensiya, avtokredit chiqaveradi, aka. Avtokredit farqi yo'q, bo'laveradi. Shunday. Xo'sh, halol nasiya savdo, muddatli foizsiz to'lovlar bormi? Halol nasiya ham bor. Yo'q, muddatli to'lov hozircha bizda yo'q lekin. Aha. Yaqinda yo'lga qo'yishimiz mumkin. Xo'p, obunachilarimizga aytadigan so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Obunachilarimizga shu tavsiya qilamiz mashinani. Aha. Atak yaxshi mashina, O'zbekistonga yangi kirib kelgan. Gentra Monza'dan ham konkurenti ancha zo'r. Narxi ham qulay, 20 ming dollar hozirda. Aksiya narxida turibdi mashinamiz Tashkent Motors'ga. Oqidan ham, qorasidan ham, mokrisidan ham, rangidan ham bor. Samiglavni 3 yil garantiyasi bor. 3 yil garantiyasi bor Samiglavni. Ehtiyot qism. Servis xizmati bor, ehtiyot qismlari bor, zapchasidan muammo emas. Atak o'zimizdan qilsangiz agar, propan qo'yib beramiz. Garantiya ham buzilmaydi. Mashinaning nalichida 20 ming dollar olib chiqib ketasiz, avtokreditga bo'lsa agar ko'pi bilan bir kun ikki kunda chiqarib beramiz bitta pasportga ish haqqi shart emas qoyil lekin zo'r xullas ma'lumotlar bo'yicha уже avtomashina olish kerak maza qilib minish kerak shunday minadigan mashina maza qilib shunaqa aziz do'stlar shuning bilan videolarimizni yakunlaymiz men berolmagan savollarim bo'lishi mumkin Bahromek ukamiz berolmagan javoblar bo'lishi mumkin bemalol Tashkent Motors kompaniyasini bosh ofisiga va filiallariga borib turib avtomashinani xarid qilishingiz mumkin Samiglavni filialda qanaqa narx bo'lsa Toshkent Motorsni bosh ofisda ham shunaqa narx. Xohlasangiz filialga to'lovni qilib, filialdan olsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz bosh ofisdan kelib olsangiz ham bo'ladi. Shunday. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aziz obunachilar, Bek Buxoro kanalidan ko'rib kelganlarga chegirmalari bor.